Allo, qalay, Xurshid, yaxshimi, tuzukmisan? Ha, manga xiyonat qilmayapsanmi? Qara, lekin yo'q qo'yaman. Voy, man buni qaragin, man kutib olishimga asal narsa yo'q. Qorasidan qora yaxshi ko'rasan-u, jonim. Narxi ham 90 000 ekanda, bosib yuboraymi? A, bo'ldi, sandan aylansin, yana nimalar olay? O, sog'indingmi yo'qmi? Ha, chizma u. A, shundoq bo'lsin, jonim. Sanga soch yuvib qo'yganman. Ha, ikkalamizga bir xil qilib. Manga oqidan, sanga qizilidan olganman. Ha, san uchun sochiq menda bo'lib ketdim-ku, jonim. Ha, narxi ham o'zi arzon ekan, 10 mingdan 55 minggacha ekan. Ha, qancha kerak, jonim? Sanga hammasini beraman, o. Ha, yana nima kerak? O, mana bu yerda podvalda вообще qichuu narsalar bor ekan, o. Ha, endi o'zing tushunyapsan, o, jonim. Ha, endi o'zing bilan keladigan joy ekanda, ertaga olib kelaman, xo'p desang. Voy, jonim, man san hammadan rashk qilaman, lekin man to'rttalik pijamadan rashk qilmayman. Voy, hamma narsasi bor ekan, o. Maykasi, shortigi, ishtonigacha bor ekan. Kiysang, jonka bo'lib qolasan. Voy, 140 000dan ekan narxi ham. Qanaqasidan olib boray? San nechta so'rasang, shuncha olib boraman, jonim, sandan aylansin. Voy, bugundan boshlab san mani momiqcham bo'lasan, chunki senga 50 000dan momiq pijamalar olganman. Uy. Короче, любовницам, kartangga pul tashlab qo'yaman, любой xohlagan narsangni kelasan deb olasan. Manzil shundoq Alayskidan chap tarafdan, Minor metroni ro'parasida. Man просто o'zimga позволять qilmayapman-da. Voy, voy.